hisob kitoblarga qaraganda 250 ta ellikta mikro gidroeet ishga tushishi bilan 1000 nafar yangi ish o'rni tashkil ekan. o'z o'zidan savol tug'iladi xo'sh bu stansiyalarda kim ishlaydi albatta o'zimizning qora ko'zlar zamonaviy bilimlarni o'zlashtirgan o'zbek yoshlari shu o'rinda yana bir mulohaza zamonaviy yangi avlod kadrlari bugun hamma tarmoq uchun suv va havodek zarur hozir tadbirkorlar ishlab chiqaruvchilarni shu masala qiynayapti bo'sh ish joyi ko'p oyligi ham yaxshi lekin o'quvi va ko'nikmasi bor ishchi yo'q agar bu tizim to'g'ri tashkil qilinsa bizdagi demografik o'sish bilan katta natijalarga erishsa bo'ladi dedi davlatimiz rahbari 20 yanvar kuni xorijiy tillarni o'qitish sifatini oshirish va o'quvchilarni kasbga yo'naltirish masalalarini muhokama qilingan kengaytirilgan yig'ilishda prezident mas'ullar oldiga aniq vazifa qo'ydi katta hayotga qadam qo'yayotgan bolalar jamiyatda o'z o'rnini topishi kerak xo'sh bu borada xorij tajribasi qanday deylik singapurda o'rta bo'g'in xodimlarini tayyorlash maktab davridan boshlanadi va bu tajriba o'zini to'la oqlagan xo'sh bugun bu yo'nalishda işte, yana qanday ilg'or xorijiy tajribalar mavjud va ular qanday samara beryapti hamkasblarimiz shu mavzuda o'ziga xos izlanish o'tkazdi garvard universiteti olimlarining tadqiqot natijalariga ko'ra shvetsariya professional ta'lim tizimi maktabdanoq kasbga o'qitish sohasida oltin standart deya e'tirof etilgan ushbu maktablarda o'quvchilar to'rtinchi sinfdanoq mehnat faoliyati haqidagi tushunchalarni dastlabki ko'nikmalarni o'zlashtirishni boshlaydi o'rta maktabni tugatib yuqori sinfga o'tgach taklif etiladigan 250 ta professional ta'lim dasturidan o'ziga ma'qulini tanlaydi o'qishi amaliyot o'tashi va hatto ishlashi uchun qulay vaqt sharoit va ish joyini tanlash imkoniyati yaratiladi e'tiborlisi mehnati uchun haq ish beruvchi esa bunday o'quvchining har biri uchun davlatdan subsidiya oladi ana shunday yondashuvlar sabab bugun shveytsariyada yoshlar orasida ishsizlik darajasi 2% ni tashkil etadi germaniya avstriya kabi mamlakatlarda maktabdanoq kasbga o'qitish dasturiga qamrab olish darajasi oltmish olti foizdan oshadi misol uchun germaniya ta'lim tizimida dual ta'lim keng qo'llaniladi mamlakatdagi to'rt yuz ellik mingdan ziyod kompaniyada dual ta'lim dasturi joriy etilgan har bir dastur o'z yo'nalishidan kelib chiqib soha ehtiyojlariga to'liq mos keladigan mutaxassislarni tayyorlashga qaratilgan ushbu dasturlarda har yili 500 mingdan ziyod yoshlar kasbiy ta'lim oladi mamlakatdagi ishchi kuchining 50% dan ko'prog'i aynan dual ta'lim dasturini muvaffaqiyatli tamomlagan dual ta'lim yuqori bandlik darajasi hamdir bitiruvchilarning 95% albatta ish bilan ta'minlangan germaniya yevropada yoshlar o'rtasidagi ishsizlik darajasi eng past ko'rsatkichga ega mamlakat hisoblanadi va tahlilchilarning fikricha bu natijaga erishishda dual ta'lim tizimi katta ahamiyatga ega yaponiyada bunday ta'lim dasturini sen mongako deb ataydilar u o'rta maktabning davomi oliy ta'limning ajralmas qismiga aylangan bo'lib taklif etiladigan yo'nalishlar orasida kompyuter texnologiyalari moda dizayn xorijiy tillarni o'rganish kabilar mavjud ishsizlik esa yapon yoshlari orasida to'rt foizdan sal oshadi janubiy koreyada esa maktabning o'zidayoq o'quvchi qishloq xo'jaligi texnologiya savdo baliqchilik yoki uy joy xo'jaligi yo'nalishlari bo'yicha 10-12 sinflarda yetarli malakaga o'qitiladi natijada mamlakat yoshlarining to'qson besh bandligi ta'minlangan yashil qit'a avstraliyada ham yoshlar o'rta ta'limning keyingi bosqichida 3 yil davomida an'anaviy kasblar yoki aniq yo'naltirilgan sohalarga o'qitilib 10-12 sinflar oralig'ida maosh to'lanadigan stajirovka jarayoniga qamrab olinadi ushbu mamlakat yoshlar orasida ishsizlik darajasi 2022 yil yakunlari bo'yicha 7.7% ni tashkil etgan